Xotira uyg'onsa, go'zaldir. Eshitish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Bugungi eshitirishimiz avvalgilardan biroz farq qiladi. Sababi biz bir inson bilan bog'liq xotiralarni emas, balki xalqimiz uchun birday sevimli bo'lgan 40 yildan ziyod vaqtdan buyon har namoyish etilishi barcha kinosevarlar uchun kutilgan durdona ekran asari Suyunchi filmi haqida so'z boradi. Ya'ni shu orqali filmda muhrlangan ustoz ijodkorlarni yodga olamiz. Shaharga borgandim. Nega shaharga borgandingiz? Jiyanim kelin tushirdi. Qalay, to'y yaxshi o'tdimi? Qayoqda? Biri turib kelinni maqtaydi, biri turib kiyovni maqtaydi. To'y emas, majlis bo'lib ketdi. Janjal ham bo'lmadi. Janjalsiz to'y bo'larmidi? Hammani esidan chiqib ketib qoladi. Ey, to'yimdagi bo'lgan mushlash. Esingdami, Azrat? Boyoqish xayrilla hali ham oqsolani yuradi. Uni ko'rdim deguncha yoshligim esimga tushib ketadi. Zavqlanib ketaman. Bizni davrimizdagi to'ylar miqtay o'tardi dedi. Hozirgi to'ylar quruq gap bilan o'tyapti. Barvo qilma. Yaqinda o'zim bir bazmi jamshid qilib berayki, hammani og'zini lang ochilib qolsin. Bazmi jamshid deysanmi? O'shanda ko'rasan. Meni ham chaqirasanmi? Bo'lmasanchi. Ishqirib chaqirsang bo'lgani, janjalning tepasida o'zim bo'laman. O'zbek teatr va kino san'atining yetuk ustun aktyorlari Zaynab Sadriyeva, G'ana Azamov, Ikroma Boltayeva uchligi bilan boshlanajak bu film ilk lahzadanoq tomoshabin e'tiborini tortadi. Samimiy ifodalangan qishloq hayoti, sodda odamlar, ularning beg'ubor munosabatlarida ixlosmand ko'ngilga yaqinligi sezilib turadi. Mazkur filmning yaratilishi qanday jarayonlar bilan bo'lgani ko'pchilikni qiziqtirishi tabiiy. Bugungi eshitirishimizda mazkur filmning dunyoga kelishida jonbozlik ko'rsatgan, hozir oramizda yo'q bo'lsa-da, ularning yorqin xotirasi muxlislar qalbida yashab kelayotgan ijodkorlardan esdalik hikoyalar o'rin olgan. Buning uchun arxivda saqlangan ovozli yozuvlardan foydalandik. Dastlab film ssenariy muallifi Rixsvoy Muhammadjonov hayotlik chog'i bu haqda aytgan fikrlarini taqdim etamiz. Birorta festivalga ham jo'natilgan. Lekin shunisi qiziq bo'ldiki, sekin-sekin hamma yerda gap so'z bo'la boshladi Suyunchi haqida. Hamma Suyunchini e'tirof eta boshlashdi. Yaxshi film ekan. Oddiy xalq televizorni bergandan keyin butun hamma gapira boshlashdi. Kelib tabriklasha boshlashdi. Mana shunaqa bo'lishi kerak film deb. Odamlarni o'z baho beradi. O'sha sahnani kiritganman, Antrat Kampir qishloqda ko'prik qurdiradi. Odamlarni ishdan qoldirib bo'lsa hamdi. Hech kim yomon qabul qilmadi, lekin men o'zimni bir ijodkor sifatida shu narsa qandaydir bir zo'r emas, zo'raklik bilan yozilgandek tuyulaveradi. Haligacha, lekin kinoda odamlar buni sezishmadi, men o'zim ham hozir qabul qilmadim. O'g'rini Melis Abzal bo'zi o'ynagandi. Biz syomka qilganmiz. Shunaqa ediki, o'sha ko'krellariga nakolka qilib, boshqa qilib, haqiqiy o'g'ri bo'lib o'ynadi. Naqa Zaynab Sadriyeva endi eskisi yo'qolib qoladi o'sha shaharlik naqani kelishirdi. Vrach yo'qolib qolganda mana deydi, "Eshingni qulf osma, qulf osma" deganiz. Mana hech kim o'g'lab ketdi. Qani yurishadi dedi. Qaniga o'sha o'g'riniki kelishadi. O'g'rini chaqirsa, o'g'ri eshikdan emas, tomdan kelib tushib keladi. Xullas, juda kulgili epizod. Shunaqa ma'muni eshikso kimdir naqib ketib qolsa Ha, bo'lmas. Nechta eshiksi? Bittasi. Men ikkita olib ketdim. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Men o'zim xap bo'lmagan o'g'ri bitta eshik emas, ikkita eshik qilib beraveradi shunaqa. Tomoshabinda o'sha o'g'rini ko'rish ishtiyoqi bo'lishligini bilib, o'sha bir epizod yozgandik, lekin Melis Abzalov nimagadir cho'chidi. Ya'ni meni hamma o'g'ri deb gapirib yuradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirtirdingizmi? Ha, chaqirtirdim. Sen ostingmi? Qulibmi? Ha, men. Nimaga? Nimaga bo'lardi? O'zimmi uyim? Ha, o'zingni uying, ko'rib turibman. Qulibni nimaga osding? Yo, uyingga o'g'ri tushadimi? Har ehtimolga qarshi osib qo'ydim-da. Men ishda bo'laman. Xotinim ishda bo'ladi. Uyda hech kim bo'lmaydi. Ha, ehtiyot qiling. Almat. Nabi, biz qulibni. Xo'p bo'ladi. Shoshmang. Nima qilmoqchisiz? Yerga qarang. Qarashni menga. O'pkayni bos. Bos o'pkayni. Men shu qishloqda 75 yildan beri yashayman. Hali shu vaqtgacha birovning ninasini yo'qolganini bilmayman. Juda to'g'ri. Butun boshliq qishlog'imizda bitta o'g'ri bor, xolos. Ana, bitta bo'lsa ham bor ekan u. U o'zimizni o'g'ri, o'zini turgan joyida o'g'irlik qilmaydi. Agar sen nimani o'qilib yini ko'rsa,
juda xafa bo'ladi-da. Qo'shni qishloqda o'zlarini o'g'illari yo'q. Shuning uchun ham unda-munda bir narsa yo'qolib turadi. Ha? Endi nima qildim? Nima qilarding? Ishimga bor. Urup. Ssenariy bo'yicha boshqacha edi. Yana bitta variant bor edi. Bola qari odam baribir bir kun bu dunyoni tark etadi. Anzirat buvini qabristonga olib ketishayotganda bola o'sha paytda onasi qiz tuqqanini eshitadi-da, ko'rib kelyapti-da, oyim qiz tuqdilar, oyim qiz tuqdilarsa, u o'g'li onasi qabristonga olib ketyapti-da. O'g'lining inaqasiga javob bermaydi. Xursandchilik yoqmaydi, indan ketsa bola to'polon qiladi, san deydi. Yosh bola o'sha kichkina bola otasiga qiladi. Nega xursand bo'lmaysan? Oyim qiz tuqdilar ketsa. Endi nima qilib, naqarasa, naqa oyisini buvisini olib ketyapti. Bu modelam shu to'polon qilib yig'lab ketishardi. Bir qanaqada bir boshqacha edi. Juda ham dardli, juda ham bir dahshatli epizod edi oxir. Shu ayol butun hayotini shu qishloq odamlariga bag'ishlagan, lekin qaraganda hech kim tushunmaydi. Ortiqcha odamga aylanib qoladi. Unda qaraganda bu fojia. O'sha kampir dramasi. Bu film o'z boshqa rejissor ham olmoqchi edi. Damir Salim. Damir Salim bilasiz, shu bolani olgan juda mashhur rejissor. Men shu bolani masalan har ko'rganimda mazza qilib ko'raman. Nega o'sha paytda shu Damir Salimga bermagan ekanman? Chunki Damir Salimning rejissyorlik ssenariysini yozayotgan paytimizda biz kelisha olmay qoldik. U boshqacha ko'ra boshladi. Xuddi Mirza Abzalga o'xshab. Men boshqacha ko'rganman endi qahramonni obrazini, umuman qishloq hayotini. Endi keyin Damir Salim bo'lsa, shu bolasini ko'rganda har doim afsuslanaman. Balkim Damir Salim bo'lganda yaxshi bo'larmidi degan qandaydir bir armonmi, armonga o'xshagan narsa bo'ladi. Balkim Melisga yaxshidir deyman. Ikkilanib. Mana shu ikkilanish hanuzgacha tark etmaydi. Ha, aslida film ssenariysida biz ko'rgandan yana boshqa voqealar bo'lishi tabiiy. Biroq ish jarayonida ularning hammasi ham tasdiqdan o'tavermaydi. Ssenariy muallifi va rejissyor o'zaro kelishib, eng ma'qul degan voqea holatlarini qoldirishadi. Shunisi aniqki, siz u biz maroq ila tomosha qilganimiz Suyunchi filmi to ekranga chiqquniga qadar ijodkorlarning necha bor bahs-munozarasiga sabab bo'lgandir. Bu haqda O'zbek kino san'ati rivojiga beqiyos hissa qo'shgan rejissyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Melis Abzalov hayotlik chog'i shunday so'zlab bergan edi. Ko'rganimda material bo'lmadi, deb o'zimizni qolipdan chiqib ketayotganga o'xshadi. De, shuning bilan olib tashlaydi. Buvisini o'lgani bu fojia. Shuning uchun fojia bilan baxtli narsa qo'shilib tushunmaydigan narsa bo'ldi. Avtor ham menga tega joyli qilib meni jahlim chiqardik. Sigir deydi, suzib o'tish kerak deydi. Bu yurib o'tyapti. Endi nima farqi bor? Oyog'i bilan prosta yurishimi yo'q haligi suzishimi? Shunga men aytdimki, boringda shu syomkani o'zingiz qilingchi, qila olasizmi? Tuzib chiqib olay. Dokumentalni kinolarda ko'rsatishadi-yu, lekin buni sigirlar bu qalamda og'zini ochib, shoxi bilan kulgili bo'ladi. Albatta, o'zi yozgan kulgili emas. Bu Hoshimjonni ko'p bolasiga borib tutib berib keladi. Bu hayvon o'zi oliy janobli ish qiladi. Mazkur filmda aytilgan ko'plab ibora va jumlalarni yoddan bilib, bugun suhbat orasida o'rni kelsa qo'llashga odatlanganmiz. Masalan, Anzirat xolaning 10 ta o'g'il, 10 ta o'g'li, loaqal bittasi qiz bo'lmagan. Yuragingni kimga ochib sotishni ham bilmaysan deganiga nevarasi Tursunboyning "Menga ochib soching yuragingizni." Yoki Anzirat xolaning o'g'li Shermat o'g'liga "O'g'lim, shlyapamni olib ber" deganda Tursunboy "Yapon xotiningiz olib bersin shlyapangizni" deyishlarini eshitgan zahoti katta-yu kichikka beixtiyor kayfiyat ulashadi. Suyunch filmi bosh qahramonlaridan biri, el suygan aktyor, O'zbekiston xalq artisti Husan Sharipov hayotlik chog'i bergan intervyusida jumladan shunday degan edi. Mani shapatilab uring, bitta uring, xafa bo'lmayman. O'sha paytda hozir bitta, mana operatorlar biladi, u paytda 3 ta dublga ruxsat bor edi. Bitta dublda mani bir urdilar, shlapamni uchirib yubordilar. Men to'xtadim, "Oyijon" dedim, "Meni kechirasiz, sizga o'rgata olmayman, lekin men sizni norozi qildim. Uyimni tashlab, mana shuncha ovoraga sarsang hammani tashvishga solib yuribman qishloqda. Yana qizlar bilan men bu yerda o'tiribman. Keling oyijon, mani shapatilab uring, bitta uring, xafa bo'lmayman. Bitta dubl doring, 2 ta dubl qoldi desam, bo'pti, uraman" dedilar. Yana syomka boshlandi. 2-chi dublda yana urmadilar, yana shlapam uchirib yubordilar dey. "Oyijon, oxirgi dubl qoldi, oxirgi dubl" desam, "Bo'ldi, oxirgisini uraman" dedilar. Yana urmadilar, xafa bo'lganday bo'ldim-da.
Ketdim har yoqqa, meni gapim nima bo'lar? Bular o'zini bilgani bilgan, bilganini qilar ekan biz bular oldi kichkina odam biz deb o'tib ketdim. Kechqurun bari bir oldilarga kiraman, maslahatlashgani qaysi joyni olamiz, nima deymiz? Oldilarga kirdim. Oyijon, bir marta urmadiz-a meni desam, nima dedilar deng? Bola jonim dedilar. Men onaman. Tarix bo'yicha kitoblarni o'qing, hikoyalarni eshiting. Kim o'zini bolasini Şapatılab urdu köpçülüğün içinde. Yalgandayken uğradı ona balasını. Yalgandayken karıydı balasını ona. Balam sizi kanaka köpçülüğün içinde ben sizi şapatılab uğramam. Gözümden yağ çıkıp gitti. Bu kinanı bana şunaka tasarı için, şunaka terbiyevi tamamları var. Assalamu aleyküm. Menge çaycan. Mana senge. Yok. Bolların altı mı naka şarmandık mı? Üyet buladı yaşmaz. Tam akılını yıkama gününce. Üye kırpmayayım ben, yokal gözümden. Ay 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 ay! Bu kanaka kılık. Uzun muyum giyem kır almayayım ben. Ya kattan çıkan zakon bu. Ya kaşın açasını kütüyüp duru uğramam mıyım da? Menge ku bari bir. Köçedeyem yatıp kötü uğramam. Lekin uzun şarmanda burasız. Konu koşullarını aldı da üyet akır ayı. Ay akıllı adam ey! Menge üyet bularmış mı? On tabolanın odası bola türüp, irtiden keç geçe, koptuğunu getirden alakanı itide lokülleb yürgen, senge üyet bulmaz mı şu, menge üyet bularmış mı? Şunaka mı? Hop! Boptu! Kaytenge, menge yakşı. Men, erken kuşman. Kohlegen tomanım gibi uçup getir hemen. Boptu! Hayır! Kinomundan biz nima qildik? Bu kinomundan biz onamni oxiriga shermatga borib pulni berib, olmayman bolalar bergan, bergan olmayman. Yo, yana o'ynaydi bolalarim. Yana o'ynayni sindiradi. Men buni olib qo'ygan. Meni o'g'lim aytadi, meni oyim qishloqni vijdoni ekanlar deydi. Biz mahallani vijdoni, qishloqni vijdoni, o'z kasbimizni vijdoni bo'lishlikka harakat qilaylik. Ey Ismat, hozir Kim o? Ya, Anjirat bu, siz misiniz? Ben. Kanı bir yaka düşkünce, gel bor. Hazır, gel. Hazır çıyamak. Hoş, hizmet Anjirat bu. Nenge kırı Yeşmet? Hoş. Nivaralarım senden pul karız dormaz mı? Yok, hamması git ulaşken. Ne miydi? Cide yakış. Bana onu al. Nige? Al, al. Halim yeni bu yerde nivaralarım köp marta kapta oynaşadı. Yodum ha, al, al. Yok, o meyman ne kadar ki ama? Nivaralarım yine bir marta oylayını sindirirse, hapa bulma gibi. Ya, hapa bulma hemen, konu kipa gelme. Al, al. Maliye sindirirse, sindirirse bir yerde de. Yodum ha. Film bosh qahramoni Anzirat xola rolini qoyillatib ijro etgan yetuk san'atkor Zaynab Sadriyeva sahnayu ekranda jonlantirgan ona obrazlari bilan butun bir xalqimizning onasiga aylangan edi. Biz hikoya qilayotgan film ham aynan ustoz aktyor uchun yaratilgan desak mubolag'a bo'lmas. Shu o'rinda Zaynab Sadriyevaning qizi El suygan ijodkor, O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ismoilova xotiralari bilan eshitirishimizni davom ettirsak. Bitta shunaqangi bir dildagi gapiriladiki, uni har xil talqin qilish mumkin shu ikki og'iz so'zi. Hali balensiyada, mashinada, haligi balkonda o'tiradilar. Piyoda rixsvayga doktor bo'lib ketmaysiz. Siz hali yana dam olishingiz kerak, hali lechenialaringiz bor deganda, "Yo, men borishim kerak uyga." deganda, "Yo, ruxsat yo'q sizga" deb chiqib ketgandan keyin shunda o'tirib, baribir ketaman. Qochib ketaman dedilar. Qarang, bu yerda shunaqangi bir dildagi gapiriladiki, uni har xil talqin qilish mumkin shu ikki og'iz so'zi. Baribir ketaman deysam, yoki bo'lmasam boshqacha ohangda aytishim mumkin. Lekin ayab shunaqangi gapirganlarki, yig'lavarasida xayrlashyaptilar-da. Ko'ngil sezyapti bir narsani. Ayniqsa haligi dasmol. Bitta shu dasmolni o'zini shunday olib, shunday qilarlar. Bu juda katta ma'nosi bor uni. Masalan, dasmol shunday qilgani mana. O'tdi umr. Chaqirdingiz mana? Chaqirdim. Nega? Shu menga javob berib yuborsang bo'larmidi, bolam? Nega endi axir siz davolanishingiz kerak-ku. Keyingi safar davolarsan. Yo'q, javob bera olmayman. Baribir qochib ketaman.
O'z davrining yetuk aktyorlari chin ma'noda yuksak mahorat egasi bo'lganki, ular bosib o'tgan yo'l keyingi avlodlarga ijod maktabi bo'lib xizmat qilmoqda. Avvalo o'zining shumbolasi bilan xalq mehrini qozongan aktyor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurayim Abduvahobov mazkur filmda ham o'ziga xos rol ijro etgan edi. Anzirat xolaning bosh nevarasi, buvisining professori Abdulla roli bilan ham tomoshabinlar e'tiboriga sazovor bo'lgan Abdurayim Abduvahobovning ham arxivimizda Suyunchi filmi haqida aytgan so'zlari bor. Filmda masalan, mana hozir joyi kelib qoldi. Nurullani o'ynagan yigit ham bu dunyoda yo'q. Eng kichkina kamiz. Urimoni deydi-yu, kelib turib bir orqasiga tepib Professor etti, keser ekansan dedi, o şengi o şengi, o şengi yapma etken, o kanun zami yok bu dünya. Ama diyeyim şimdi, bu hayat dedi, hayat için nasıl ekir? Her film gitkenden ki yine bari bir hani kadar yolda tortaşadı. Şedi ki hakikaten o şey sigir dedi, şu akı utip ki yani kışlardan dedi. Ama hala sudan ototken sigir, bunu şu Zeynep Hanım'ın odalarının bu tarihi yani yaptarı ye. O hala dedi ki o şey nazilerini abarı meyye yaparışın ya, hani kadar hayat devam etmedi bundan ki yani. Mana shu qishloqni o'zini vijdonlari paydo bo'ladi. Mana shu ikkitasi o'sha hayotni davom ettiradigan, shu buvisini, malakani rolini davom ettiradigan insonlar bilan. Demak, hayot davom etyapti va shu davomchilar mana shular degan ma'noda film tugaladi. Assalomu alaykum, Anzirat bova. Va alaykum assalom. Hay, Naziramisan? Hoy, aylanaysandan. Shaharga ketmoqchimisan? Yo'q, meditsinskiy texnikumga kirmoqchi edim. Texnikumga degan juda soz, juda yaxshi. Qani mamna yurchi. Men senga bir narsa ko'rsataman. Nimani ko'rsatasiz? Qani yur. Yur. Ko'ryapsanmi? Nimani? U mana o'z sigirini. Ha, ko'rdim. Qoshimjonning sigiri bu. Shu sigirni qo'shni qishloqqa sotib olgandi. Keyin nima bo'ldi degin? Nima bo'ldi? Har kuni Anhorni kechib o'tib, Qoshimjonning uyiga keladi. Qoshimjonning 7 ta yosh bolasi bor. Uni xotini 7 ta bolaga loyiq sutni sog'ib olmaguncha ketmay turadi. Bu nimaga nima aloqasi bor? Aytdim, qo'ydim-da. Kelaqo. Kelaqo. Barakalla. Jonivor, jonivor. Kela qakke, aylanib ketay sendan. Ke, ke, ke. Ke. Baraq. O'z vaqtida mahorat va jonkuyarlik ila yaratilgan har qanday san'at asari barhayot. Garchi uning yaralishiga hissador insonlar bu hayotda bo'lmasalar-da, ular yurak qo'ri bilan qilgan mehnatlarining go'zal mevasi asrlar, davrlar osha yashayveradi. Xuddi siz u biz hamon sevib tomosha qilishda davom etayotgan Suyunchi filmi singari. Oy, Japon, Japon deb qaqsaysin. Ey, Japonda nim bor chiniga? Salom bilan. Salomatsizmi? Bo'ldi, rahmat. Ko'rdingmi qanday rahat? Taza ava, balqimiz qolsa shosinda. Rahmat. Bes barmoq je. Jesse. Yapma. Oh, yapma, yapma. Hey, Sevle. Sevle. Ne bol sonsa, barıldamaş? Bakırav, tüyedik. Sen bilesin mi, mınanın kim ekenin? Kim bolsun, adam? Bilesin mi, bunun ne işe bulası var eken? On. Soray mı? Şimdi. Bari de on. Біздің балада емес. Жалғыз баланың жаңғыз ұлы бар. Ұлы мәртебелі мұзамы шәрді тұрады. Интеллигент! Бұ қатыра ұйғынса, ғозалдыр ештірші еді. Етіп барыңыз үчін, тәшәккүр.